Assalomu alaykum. Hurmatli hokim bo'lamiz. Sizga iltimosim, mana shu chayanida Zebo to'yxonasining orqasida yashayman. 2017-yil ko'chib kelganman. Kecha 9:00 da o'g'lim sudirga berib qoldi. O'g'lim 2-guruh nogironi. Farzandimning mazasi qochib qolib, tez yordam mashinasini chaqirganimda, tez yordam mashinasi mana botqoqqa botib qoldi. Soat 9:00 da kelib, tez yordam mashinasi 12:00 da zo'rg'a qo'shinlar yordamida traktor chaqirib kelib, traktor bilan chiqardik. Mana ko'chamizning ahvoli. Dengiz bo'lib yotibdi. Qizim maktabga bora olmaydi. O'g'limning sog'lig'ini mazasi yo'q, gurpada turadi. Mahalla raisiga Baxtiyorakaga iltimos qildim mana shu masala bo'yicha. Necha yildan beri murojaat qilaman. Bolalarimni mazasi qochib, mahalla raisimiz sabr qil, 2022-yilga dasturga qo'yganman, obod qishloq dasturiga degandi. Mana hozir telefon qildim. Mahalla raisimiz 23-yilga dasturga qo'yganman deb aytayapti. Har yili shit men ahmoq kelaversa, rais bo'l, oldingizdan o'tayapman, kerakli joyga murojaat qilaman desam, qilaver bemalol murojaatingni dedi. Mana shu yo'lda kim yurib bo'ladi, hokim bova, iltimos sizdan bir yordam bering, shag'allashtirib bo'lsa ham. Bolalarim bu yerda umuman yurib bo'lmayapti, tez yordam mashinasi botib qolayapti. Tez yordam mashinasida olib ketish holatlari ham bo'ladi. Men bunday yo'lda bolam ko'tarib chiqa olmayman. Bolam bilan yiqilib qolsam, bolam sog'lig'iga birini bo'lsa nima bo'ladi? Menku mayli, men bu yerdan chiqa olmayman. Iltimos bir yordam bering. Mana ko'chamizning ahvoli, mana mashina botib qolgan joylar, mana. Mana kecha qazidik, chiqara olmadik. Traktor chaqirib, traktorni tortib, dengiz bo'lib yotibdi. Iltimos sizdan, mana botqoq joy. Yordam bering sizlar. Farzandimning ko'p mazasi qochadi. Bahor oyida, kuzda dardorman olib turadi. Yaqinda lecheniyasi tugadi. Mana yerga qo'shnimnikiga ko'tarib keldim. Bu yerdan o'tib bo'lmaydi umuman. Mana ko'chamiz dengiz bo'lib yotibdi. Har yili raisimiz ham yo'lanovlari ham aldaydi. O'zingizni oldingizga murojaat qilganman. Xat bilan murojaat qildingiz. 2021-yil shag'allashtirib beramiz deb xatlaringizgacha turibdi. Iltimos sizdan hokim bova, yordam bering, mana ko'chamizning ahvoli. Bu yerda yurib bo'lmaydi umuman, yurib bo'lmaydi bu ko'chada. Bolalarim qanday o'qiladi? Shunda ham amallab qizim borayapti, yiqilsa ham, surinsa ham, loyga botsa ham. Ko'chalarda umuman yurib bo'lmaydi. Bir ko'rib chiqsin. Rais bemalol chiqaver degani uchun mana chiqayapman. Yük tamamen ne kıldı da? Yük tamamen düştürdü de. Tabi hani. Mağne ya. Videoga tushirish bilan o'ramizsiz, deyman. Boshqa lojim yo'q-da. Videoga tushirmasam, hokimiyat qilib bermasa, mahalla qilib bermasa, bolalarim tez-tez mazasi qochib, kecha maktabga yiqildi, borib keldi, sen protura qilib yotibdi. Tez yordam birinchi marta kelmaydi, bu yerda nogironlar bor, qarilar bor. Qaramasa mahalla hokimiyat. Videoga tushirmasam iloji yo'q-da. Mana berik, orqaga bir tisi bo'ldi. Boya aytmaysizlar, ko'chaga tiqilib qoladi, kirmangsizlar. O'tib ketadi deb o'yladik-da kechagi safar. Bundan ana uyda o'tib ketuvdi. O'tib ketadi deb o'yladik. Uydagi straplarni olib kelamizmi dadasi? Uydagi straplarni. Strapni nima qiladi? Strapl tagi tiqib, ana gaz bersa chiqib ketar. Orqaga mana strapl bersak, suvga botib bo'lsa ham chiqarib yubarsak. Ikkita strapl borki, ikkita balloniga qo'yardik.